Assalomu alaykum va rahmatulloh. Mana bugun Toshkent Tuzelda olgan joyimiz edi. Xudo xolasa High-tech uchastka, mana потолок larni o'zinglar ko'ringlar. Qora и oq kombinированный qilingan. Qoraga oq qilib qilingan. Потолок lari high-tech. Hop, mana bu fasad qismi mana. Fasad qismi ham xuddi потолок ga o'xshab наоборот ishlangan mana. Qoraga oq полоса qilingan mana. Hali bitgandan keyin yana bitta to'liq обзор ni qilamiz, xudo xolasa. Ko'rib baho berasizlar. Alkabonga yaltirashini qaranglar. Глянцевый dan qilingan. Buralarni high-tech.